Sanjar aka, hamma o'rtoqlar sizni Sanjar deb chaqiradi. Agarda bu mushtdan bosa olsa, Sanjar boy hoji aka bo'lib yurasiz. Oppoq bitta mushtda bosa olasizmi? Leapmotor C16 qalbingizdaqa oppoqda оранжевый цвет, sabzi rang. Mana qarang, multirullari bo'ladi, tablosi bo'ladi va orqasida katta tablosi bo'ladi. Полный panorama tomi va buni siz bitta orqasini ko'rib oling. Ikkita капитанский сиденье massajlari bor. Корейский ballonlarda turibdi eng qizig'i. Mana bu yoqqa mangukchani qo'yib qo'yib, o'zingizni biznes ishlaringizni bitirib ketsangiz bo'ladi. Mana bu qarang, hozir quyoshda bu rang isib ketmaydi, chunki oq rangligi uchun va mana bu yoqda o'zini laminatsiyalari ham bor, чтобы bolalar qirib yubormasligi uchun va ancha munchaga bu mashina chang bo'lmaydi. Sanjar aka, agarda bu mashinani hojatonga olib bersangiz ketadi-yu, oppoq mashinani sevanlar-u, bagajini qidirib o'tiribman-da, bitta bossam mana bu yoqdan o'zi ochilgan. Lekin gap yo'q, o'zini zaryadchilari ham qo'shib beriladi. O'zingiz falon pulga sotib olib yurmaysiz. Egalari bilan gaplashib bu mashinani narxini срочный ga 28 500 dollarga bosib yuborsangiz bo'ladi. Egalarning raqami pastda qoldiraman, bemalol aloqaga chiqaverasiz. Atiga 10 500 kilometr masofani bosib o'tgan, yillari 2025.